Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan yana men Ma'murjon yangi vlogimda ko'rib turganimdan xursandman sizlarni. Xo'sh do'stlar, bugun nima haqida video olamiz bilasizmi? Bugun bilsangiz agar, oxirgi 1 yilda men Estoniyada bo'ldim va Estoniya haqida vloglar oldim. Har xil ma'lumotlar berdim bu davlat haqida. O'zim yangi bo'lsam ham ish sharoiti, yashash, narx-navo va hokazolar haqida gapirdim Estoniya haqida. What the fuck are you doing? Bilasizmi, oxirgi o'sha 1 yillik davomida men kelganimdan beri, endi men bilgan ma'lumotlar bular. Xo'sh, o'sha oxirgi 1 yil davomida bilasizmi, bu Estoniyani bilasiz, Estoniya bu Yevropaning Schengen zona davlatlarining o'rta miyona bo'lgan davlat hisoblanadi, ya'ni boy ham emas, kambag'al ham emas, o'rtacha davlat hisoblanadi. Shuning uchun bu yerga ko'pchilik o'zimizdan ishlagani keladi, asosan o'sha Rossiya, Qozog'iston orqali viza olib kelishadi. Xo'sh, nima demoqchiman, gapni qisqasi, bilasizmi, oxirgi vaqtlarda ko'p o'zbeklar kelib, o'zimizning vatandoshlarimiz kelyapti va Yevropaning boshqa davlatlariga, masalan, Gollandiya, Chexiya, Polsha, Germaniya va Shvetsiya, asosan shu davlatlarga nelegal bo'lib chiqib ketyapti. Ya'ni noqonuniy ravishda ketyapti u yerga, ishlagani, pul topgani ketyapti. Bu bunga sabab nima bilasizmi? Masalan, bu yerda meni e'tirozim, men gapirmoqchi bo'lgan narsa asosan firma yoki shaxsiy o'zi shu tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan, shu ish bilan shug'ullanayotgan odamlarga qaratiladi. Ya'ni bu odamlar masalan oddiy Estoniyaga deb viza olayotgan payti, Estoniyaga jo'natayotgan payti odamlarni, ya'ni firmalar yoki boshqa shunga o'xshash odamlar juda ham qimmat narx qilyapti degan qarorga kelyapman men. Juda ham qimmat narx aytishyapti ular va natijada ular Estoniyadagi oylik ularni kelgan va xarajat qilgan pullarni chiqara olmasligi, aynan Estoniyada chiqara olmasligiga ko'zi yetgan odamlar boshqa davlatlarga nelegal, ya'ni noqonuniy holatda chiqib ketyapti va o'zbekistonliklar, o'zbeklarni Yevropada noqonuniy yurgan o'zbeklar soni oshishiga sabab bo'lyapti deb o'ylayapman men. Bunda agar shunday ketayotgan bo'lsa, albatta bu o'zimizning yana vatandoshlarga kelajakda kelmoqchi bo'lgan odamlarga aniq minus bo'ladi. Ya'ni nima uchun? Agar O'zbekiston fuqarolari Estoniyadan masalan tinmay noqonuniy migrantlar chiqsa, chiqaversa yoki kelgan viza olib kelganlar boshqa davlatga noqonuniy o'tib ketaversa, noqonuniy yurganlar ko'payib ketaversa, Estoniya shunday qarorga keladi baribir bularga viza bermaslikka. Masalan, Koreyada yo Amerikada, Rossiyada shu holat aniq bor. Shu paytgacha ham Yaponiyada ham juda ko'p noqonuniylar yuradi va Estoniya ham shunday bo'lish arafasida. Agar shunday bo'laversa, viza berishi juda qiyinlashadi. Undan keyin o'zimiz fuqarolar daje shu yerga ishga ham kela olmay qolishi mumkin. Masalan, firmalarga keladigan bo'lsak, 2000, 2500, 3000, 4000, 5000 dollar so'raydi. Odam vaziyatiga qarab, kistasi ko'tarishiga qarab so'raydi. Qarang, endi masalan hisob-kitob qilib ko'ramiz. O'rtacha olamiz. Masalan, bir kishi kelyapti oddiy Estoniyaga, qonuniy asosan vizalar 1 yilga beriladi bu yerda birinchi martasiga. Siz 1 yillik viza bilan kelyapsiz Estoniyaga. 1 yillik bilan keldingiz. Sizning xarajatlaringiz u firmaga beryapsiz, masalan, o'rtacha olaman. Men kam ko'p shunday qilib plus minus hisoblaganda 2500 dollar, to'g'rimi? 2500 dollar siz firmaga to'ladingiz. Undan tashqari 100 dollar kamida yevro viza uchun to'laysiz, elchixonaga kirasiz, elchixonada to'laysiz bu pulni. Viza olgan taqdiringizda ham Estoniyaga yetib kelib ishni boshlaganingizcha siz kamida 500 dollar biletga ketadi. 150 dollar yo 200 dollar yotoqxonaga va yana 150-200 dollar sizni oylikgacha yeb ichishingiz, xarajatlaringiz tuda-suda hammasi ketadi. Endi общий umumiy hisobda oladigan bo'lsak, siz 2,5 mingga plus yana 1000 dollar qo'shasiz, yana 3,5 ming. Viza xarajatlar tuda-suda 4000 dollarga tushayapsiz-a siz. Agar siz Estoniyada qonuniy ishlamoqchi bo'lsangiz, 1 yil, ya'ni 12 oy. 12 oydan 1 oylik sizga kam pul beriladi, ya'ni oyligingizni yarimi, chunki siz ish o'rganganingizcha. Va ketishdan ham yarim yoki 1 oy oldin siz bilet olib ketasiz. Bu degani 1 oyda chiqarib tashlaymiz, 11 oy qoladi. 11 oydan
Masalan, siz 1 yillik vizada 11 oy ishlaysiz. 11 oyda siz o'rtacha 1000 dollar oylik olgan taqdiringizda ham 1000 dollar, masalan 11 ming, 10 ming, 10 ming dollar ishlashingiz aniq. 10 ming dollar agar siz yaxshi ishda ishlasangiz, kuniga 12 soatdan ishlasangiz, oylik yaxshi bo'lsa, 10 ming dollar ishladingiz. 10 ming dollardan minus qilasiz, 4000 dollarni minus qilasiz. 6000 dollar, to'g'rimi? 6000 dollar uchun Estoniyadagi 1 yil ishlab ketyapti. Bu pulni Rossiyadan ham ishlaydi hamma. Rossiya, Qozog'istondan ham 1 yilda ishlaydi bu pulni. Shu 6000 dollar ishlash uchun 4000 dollar xarajat qilib kelish qanchalik to'g'ri? Buni firmalar o'ylab ko'rish kerak deb o'ylayman. Juda ham ko'p pul so'ravoradi oddiygina Estoniyaga jo'natish uchun. Va natijada Estoniyadan ko'p vatandoshlarimiz boshqa Yevropani ko'p pul to'laydigan davlatlarga chiqib ketadi va noqonuniy ishlaydi. Natijada o'zbek nelegallar, nolegallar soni oshib boradi. Bu albatta kimga? Faqat bizga minus bo'ladi. Shuni kamaytirishni jo'natmoqchi bo'lgan odamlar iltimos kamroq pul so'rashni tavsiya qilib qolgan bo'lardim. Xo'sh, bugungi 36-blogim shu haqida edi. Agar video sizlarga yoqqan bo'lsa, nima qilishni bilasizlar do'stlar? Bu meni xulosam, balki kimgadir yoqar, kimgadir yoqmas. Qanday qabul qilish odamni o'ziga bog'liq. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling. Yedu Tojikiston, Qirg'iziston, O'zbekiston, Privet Qozog'iston. Turush nashit miravoy, turush nashit miravoy. Ты молодой, я молодой, жизни